Assalomu alaykum aziz do'stlar, qadrli kanalimizni kuzatib boradigan obunachilar. Mana bu Biagomus Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchani haqida ma'lumotlar berishda davom etamiz. Qashqadaryo viloyati Shahrisabz shahridan men Kamoliddinman. Bugungi roligimizda Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchangini tuxumini ko'rsatib o'taman. Mana shu chuvalchangni tuxumi bo'ladi. Mana shu mayda mayda koreshnoy rangda mallaroq ko'ringan narsalar chuvalchangning tuxumi bo'ladi. Ana shu chuvalchangning tuxumidan chuvalchang ko'payadi. Mana bu chuvalchangni ko'rsatadigan bo'lsam, buni mana bu yerda belbog'i bo'ladi mana. Mana belbog'i. Mana shu belbog'ida buni tuxumlari bo'ladi. Ana shu belbog'ida tuxum boylab ko'payadi bu chuvalchanglar. Mana mana bu belbog' ko'rinapti. Mana shu yerga tuxumi bor. Chuvalchanglarda hammasi buni erkagi, ayoli degan narsa bo'lmaydi. Buni hammasi ko'payadi. Chuvalchangning har biri tuxum qo'yib ko'payadi. Chuvalchang bir haftada har bir haftaga voyaga yetgan chuvalchang har bir haftaga tuxum qo'yadi. Ana shu qo'yilgan tuxum 2 haftada ochib chiqadi. Bu tuxumlardan 25-30 tagacha deyilgan chuvalchang chiqadi. Keyin chuvalchanglar ham yana voyaga yetganda yana tuxum qo'yib ketib boraveradi. Tuxumdan chiqqan chuvalchanglarni e'tiboringizga qarab, parvarishiga qarab 7tadan 20 ta undan oshig'igacha tirik qolib ko'payib ketadi. Bundan chiqqan chuvalchanglar juda mayda bo'ladi birinchi. Keyin sekin-sekin astalik bilan parvarish qilingandan keyin ko'payadi. Har bir chuvalchangni oladigan bo'lsak, 4 oyda 10 barobarga ko'payib ketadi. Har bitta chuvalchang 10 barobar kenglikka ko'payib tarqaladi. Mana shu hozir bioreaktorimizda mana shunda har xil chuvalchanglar bor, faqat yiriklari emas, maydalari ham bor. Hozir ko'rsatib o'taman. Mana shu yerda ochdi. Chuqurni aylantirib tashla. Ko'tarib tashla. Mana bu yerga sal titib bor. Va chuvalchanglar porni orasiga turibdi. Buni orasiga maydalari ham bor. Juda mayinlari ham bor. Mana shu gungni ustiga turgan yaqinda oshib chiqqan chuvalchanglar ham bor. Mana kichkina chuvalchanglar. Chuvalchanglar mana ko'rinyapti yo'qmi? Undan ham maydalari bo'ladi. Har xillari bor-da endi. Yana aylantirib tashla chuqurroq. Yana bitta og'li. Bu yog'ini. Tashavvur, aylantir. Mana bu yerga yirik chuvalchanglar ham bor. Endi maydalari ko'rinyaptimi, yo'qmi? Mana bu yerga kichkinalari ham bor. Mana yaqinda ochib chiqqan chuvalchanglar. Xo'sh, hozir qo'limga olib ko'rsataman. Mana. Yaqinda tuxumdan chiqib ko'payishni boshlagan chuvalchanglar ham juda kichik bo'ladi. Bundan ham maydalari, ko'zga ko'rinmayotganlari ham bor. Mana shu tarzga chuvalchang ko'payadi. Buni Biagomus biznes bilan shug'ullanadigan akalar, ukalar hammasi bilishadi, tuxum qanaqa bo'ladi, chuvalchang qanaqa bo'ladi. Mana shu Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchangini tuxumchalari. Chuvalchang tuxum qo'ygandan keyin mana hozir chuvalchang kelyapti. Ana shu tuxumni namlab turadi. Aylanib kelib namlab ketadi. Ana shundan keyin chuvalchang ko'payishni boshlaydi. Agar tuxumlari qurib qolishi mumkin porni ichiga. Ularga ham hammasiga onalik hissi bo'ladi. Ana shunday qilib chuvalchanglarga qarab, aylanib, o'rab, atrofidan o'tib namlab ketadi. Mana shu narsa. Mana shu bioreaktorimiz kimga agar chuvalchang kerak bo'ladigan bo'lsa, Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchanglari mana shu reaktordan olib yaxshi zinchirlikda qilib beramiz. Viloyatlarga dastavkamiz bor. Dastavka ichida 2 ta banan korobkasi 2 million so'mdan. O'zbekiston bo'ylab hamma viloyatlarga dastavka qilib, olib borib, yoyib, chuvalchangni tarqatib, hamma
nimalarini o'rgatib kelamiz, bilimlarimizni. Keyinchalik ham to'liq shu ishni, shu biznesni olib ketib o'rganganicha o'rgatib boramiz. Keyin bu tomonda ham bioreaktor bor. Bu bioreaktor keyinroq tashlangan. Bunda ko'proq yirik chuvalchanglar. Yangi bioreaktor mana shu yerda ochdi. Bu yerga endi urug'lab ko'payish boshlandi. Asosan tuxumlash ko'proq bu yerga. Ancha chuvalchang ko'payapti bu yerga. Yirik chuvalchanglar tuxum qo'yib ko'payishni boshladi. Maydalari kam bu yerga. 25 santimetr gung tashab ko'paytirganmiz. Endi asta-sekinlik bilan ko'payaveradi. Arasini ochib yubor. Yana aylantirib tasha. Mana bu yerdagi yirik chuvalchaklar. Endi zinchligi ko'payapti bu yerda. Mana belvoqlari bor chuvalchanglar bari. Yirik chuvalchani tuxum qo'yib ko'payishni boshladi. Aylantirib tashlayver. Bu yerga endi zinchlik ko'payapti. Ana shu gungni ichi to'liq chuvalchang. Mana bu yerga maydalari bor ekan. Yangi ochib chiqqanlari. Tuxum qo'yib ko'payapti. Mana shu ko'rinyaptimi yo'qmi? Mana. Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchanglarini tuxumlari mana shunday bo'ladi. Bilmaganlarga ma'lumot o'rnida ma'lumot. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, kanalimizni kuzatib boringlar. Mana shu yerda ko'rgan bo'lsanglar, kanalimizga like bosib, videolarni tarqatishlaringizni so'rayman. Kanalga obязательно подписаться tugmasini bosib ko'rsangiz, sizga yangi chiqqan roliklarimiz, videolarimiz birinchi o'rinda yetib boradi. Hammaga shiyomat, sog' bo'linglar.